Qoravoyim o'zimni. Man qora emasman, buyoqlarim oq mana. Nima siz bo'lmasa? Man bug'doyrangman. Uylayda o'zimni olsayda. Ha, taksi chaqiruvmidingiz? Ha, chaqirgandim. Qani siz, topolmayapman. Ana oq futbolkadagi qop qora bolasizmi? Menga qara, man qora emasman. To'g'ri, yozda qorayaman, lekin qishda sal oqaraman. Haydang. Shayxontohurga haydang. Mana qara, jiyan, quyoshda ko'p ham daydib yurma, akamga o'xshab qora tap bo'lib qolasan. Amaki, mani qoraligim bu joyingizni kuydiryaptimi? Yoki nami qilib qoldimi? Nam tortyaptimi, amaki? Maska qo'ysam oqararman. Aka, qanday, yarashdimi? Rang ochmadi, aka, sizni. Rangingiz ham qap-qora ekanda, uncha-muncha rang tushmaydi sizga lekin. E, o'zing ranging qanaqa? Sariq popishak. Man qop-qora emasman, tushundingmi? Oppoqmisiz? Qani, ko'raylikchi. Hech narsa bo'lmadi. E, mana shu jo'rami borku, o'zi qora bo'lsa ham qalbi oq, buni bilasan. Qora bolalar zo'rda o'zi. Ey do'nak kalla. Man qora emasman. Man qoraligimni hech qachon tan olmayman. Ha, kimsan unda? Mulatkaman. Kim? Mulatka. Моя мулатка, любовь украдка.